Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bugun biz rentgenologik tekshiruv usulini ko'rib chiqamiz. Bizada quyidagi reja mavjud. Rentgenologiya bu tibbiyotda radiologiyani bitta bo'limi bo'lib, u rentgen nurlari yordamida inson tanasining ichki tuzilishini, undagi norma va o'zgarishlarni o'rganadigan usul hisoblanadi. Rentgenologiyani rivojlanishi bevosita rentgen nurlarini topilishi bilan bog'liq. Rentgen nurlari 1895-yilda Vilyam Konrad Rentgen tomonidan topilgan. U o'zini tajribalari davomida ayolini qo'lini tasvirga olib, ilmiy jamiyatga taqdim qilgan. Shundan so'ng rentgen nurlari keng qo'llanila boshlangan. Rentgen nurlari avval boshida rentgen nurlari deb atalmagan, noma'lum nurlar deb atalgan, X-ray deb. Rentgen nurlari diapazon jihatdan insonni ko'ziga ko'rinmaydigan sohada joylashgan. Mana, insonni ko'ziga ko'rinadigan soha bu bo'lsa, rentgen nurlari ancha uzoqda joylashgan, shu sababli inson uni ko'rmaydi. Avval boshida rentgen nurlari tibbiyotda va rasmga olishda ishlatilgan bo'lsa, undan keyin judayam ko'p sohalarga kirib bordi. Hozirda koinotni o'rganishda rentgen nurlaridan foydalaniladi. Masalan, koinotda bo'layotgan jarayonlardan hosil bo'lgan rentgen nurlarini aniqlab, u yoqdagi holatga baho beriladi. Undan tashqari texnikada ishlatiladi. Ya'ni jihozlarni nosozligini ularni ichini ochmasdan turib aniqlash imkoniyatini beradi. Undan tashqari har xil tekshiruv punktlarida rentgen nurlaridan foydalaniladi. Biz yuklarni ichidagi xavfli narsalarni ham rentgen orqali aniqlaydi. Undan tashqari san'at sohasida ham rentgen nurlaridan foydalaniladi. Rentgen tasvir hosil qilib, ma'lum bir joylari bo'yaladi va o'z navbatida bunaqa chiroyli tasvirlar hosil bo'ladi. Hayvonlarni ichki tuzilishini o'rganishda ham rentgen nurlaridan foydalaniladi va albatta tibbiyotda rentgen nurlaridan foydalaniladi. Rentgenologiya va kompyuter tomografiya yo'nalishida rentgen nurlaridan faol foydalaniladi. Endi rentgen nurlari qanaqa hosil bo'ladi yoki rentgenologik tekshiruv usuli qanaqa ishlaydi? Bunda biza yoshligimizda chiroq o'chib qolgan mahalda devorga qo'limizni tushirib soya qilganimizda xuddi rentgenni ishini qilgandek bo'lamiz. Ya'ni chiroq o'chganda shag'am yorug'ida qo'limizdan soya devorda hosil bo'lardi. Shu narsa rentgenologiya metodi ishlaydi. Ya'ni faqat bu yerda chiroqni o'rniga yoki shag'amni o'rniga rentgen naycha bo'lib beradi. Bu yerda rentgen nurlari qo'l orqali o'tib, detektorda hosil bo'ladi. Yana buni aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, rentgen nurlari qo'l orqali o'tib, orqadagi plyonka yoki detektorda akslanadi. Shu rentgen metodini asosi hisoblanadi. Endi mana bunaqa chiroyli rentgen tasviri hosil bo'ladi. Rentgen nurlari suyakda ko'proq ushlanib qolinadi, yumshoq to'qimada kamroq, atrofdagi havoda ushlanib qolmaydi. Natijada bizada shunaqa oq qora rangli tasvir hosil bo'ladi. Endi rentgen qurilmasini asosiy elementlari rentgen naycha va rentgen detektor. Qo'shimcha elementlariga boshqaruv pulti, detektor uchun stol, ekran, monitor, har xil digitizer, printer, kompyuterlar bo'lishi mumkin. Lekin asosiy qurilmalar hamma apparatlarda standart bo'ladi. Bu yerda mana bu rentgen naycha, rentgen manbai, bu rentgen detektor, rentgenni tasvirini o'zida akslantiradigan jihozi va qo'shimcha elementlari bo'lgan kompyuter. Endi boshidagi apparatlarda ikkita element asosiy bo'lgan. Rentgen naycha va rentgen detektor. Rivojlanib borgan sari kompyuter ekrani va kompyuter ham asosiy elementlarga kirib bordi. Xo'p, rentgen naycha haqida gaplashsak, rentgen naycha o'zidan rentgenni ishlab chiqaradigan manba hisoblanadi. Naycha deyilishiga sabab boshida shunaqa shishali ko'rinishda bo'lgan, hozirda bunaqa to'rtburchak ko'rinishda. Lekin buni ichi barcha apparatlarda standart shu holatda qolgan. Bu yerda asosiy elementlari katod va anod bo'ladi. Ya'ni manfiy zaryadlangan va musbat zaryadlangan elementlar. Bu o'z navbatida shishani ichida joylashtirilgan bo'ladi. Shishani ichidagi havo so'rib tashlanadi, ya'ni vakuum holatida bo'ladi. Xo'p, endi har bittasini alohida ko'rib chiqamiz. Katod. Katod xuddi lampochkaga o'xshaydi. Ya'ni katodni ichida lampochkaga o'xshagan spiral bo'ladi. Unga elektr toki ta'sir qilganda bu spiral qiziydi va o'zidan yorug'lik, ya'ni elektronlarni ishlab chiqazadi. Endi biza ko'zimiz ko'rinadigan yorug'likni o'rniga u yerda rentgen hosil bo'ladi. Rentgen nurlar hosil bo'ladi. Mana misol uchun mana bunaqa rasmga qarasak bo'ladi. Buni ichida xuddi shunaqa spiral bo'ladi va bu qizigandan keyin buni ichidan elektronlar katoddan anodga tomon harakat qiladi. Endi kuchlanish haqida gaplashsak, ma'lum bir kuchlanishda bo'ladi. Masalan, bizani lampochkalarimizda 220 volt bo'ladigan bo'lsa, buni ichida undan ancha ko'p bo'ladi. 100 kilovolt bo'ladi. Bu tasavvur qilishinglar uchun taxminan 450 ta, 500 ta lampochkani kuchi degani. Endi bu yerda katodda qizigan spiralimizdan hosil bo'lgan elektron buluti anodga borib urilib, anoddan boshqa yoqqa tarqaladi. Kelib urilganda tormozlanadi. Shuning uchun ham rentgenologik nurlar tormozlanuvchi nurlar deb ham ataladi. Endi tashqariga ketish uchun, ya'ni rentgen hosil bo'lgan rentgen nurlari tashqariga qayrilib ketish uchun anodda qiyalik mavjud bo'ladi. Va qo'shimcha sifatida aytish mumkin, rentgen nurlari bu hosil bo'lgan energiyani 1%ni tashkil qiladi. Ya'ni kelib turib urilganda 99% energiya bu issiqlik bo'lib tarqaladi va 1% rentgen nurlar bo'lib tashqariga chiqib ketadi. Endi yana bitta aytib qo'yishimiz kerak bo'lgan joyi, spiral bitta bo'lmaydi, spiral ikkita bo'ladi. Katodni ichida bu rentgen trubkani umrini uzaytirish uchun, ya'ni kichkina obyektlarga kichkina spiral ishlatiladi, katta obyektlarga katta spiral ishlatiladi. Xo'p, endi anodga kelayotgan elektronlar bu joyni qizdirib yubormaslik uchun anod har doim aylanib turadi va bu issiqlik anodni aylanib turgani sababli hamma yoqga bir xil taqsimlanishiga yordam beradi. Endi bu uchun bizada katod va anoddan tashqari, demak, qo'shimcha elementlar ham mavjud. Anod aylanib turishi uchun bizaga motor kerak bo'ladi. Shisha ustidagi g'ilofi mavjud bo'ladi, ichida vakuum ushlab turish uchun. Undan tashqari judayam katta issiqlik hosil bo'lganligi sababli sovutib turuvchi sistemasi mavjud bo'ladi va usti bunaqa qobiq bilan o'ralgan bo'ladi. Qobiq bilan o'ralashidan maqsad, rentgen nurlari tarqalayotganda qobig'idan bitta teshik hosil qilib, bitta yo'nalishda chiqarish, ya'ni qobiq bilan rentgen trubka hamma yog'i o'ralgan va bitta teshik qoldiriladi. Bu teshikdan rentgen nurlar bitta yo'nalishda chiqadi va rentgen tasviri hosil bo'lishda qatnashadi. Xo'p, rentgen naycha hamma elementlarni tarkibiy qismi bo'ladi. Agar bu bitta joyga o'rnatilgan statsionar rentgen qurilmasi bo'lsa ham, rentgen naychasi mavjud bo'ladi. Rentgen trubka ham deb ataladi. Yoki mobil rentgen qurilma bo'lsa ham, ya'ni yuradigan, boshqa yoqlarga olib o'tiriladigan rentgen qurilma bo'lsa ham, bu yerda rentgen naycha mavjud bo'ladi. Xo'p, endi rentgen detektor haqida gaplashsak, rentgen detektor rentgen nurlari hosil bo'lgandan keyin insonni tanasidan yoki tana qismidan o'tgandan keyin tushadigan joy, ya'ni akslanadigan sezuvchi qism hisoblanadi. Bu bemorni orqa tomoniga qo'yiladi, ya'ni rentgen naycha va bemordan keyin qo'yiladi. Xo'p, rentgen detektor bunaqa ko'rinishda bo'ladi. U maxsus to'siq orqasiga qo'yiladi yoki insonni tanasini orqasiga tegib turgan holatda ham qo'yish mumkin. Endi rentgen detektori turlarini rivojlanib borish tartibida ko'rib chiqsak, maqsadga muvofiq bo'ladi. Uchta rivojlanish etapi mavjud. Bu AR, CR va DR detektori hisoblanadi. Xo'p, birinchisi AR, ya'ni analog radiografiya. Bunda kumush birikmalari bor bo'lgan plyonka ishlatiladi. Ya'ni mana bunaqa kassetalarning ichiga tayyor plyonkalar solinadi bunaqa holatda va bu plyonkalar rentgen nuri ta'sirida tasvir hosil bo'lishda qatnashadi. Plyonkalar maxsus qutilarda bo'ladi. Bu qutilarning ichi hamma tomondan yopilgan bo'ladi. Quyosh nurlari yoki boshqa nurlar tushmasligini ta'minlab beradi. Agar bunga quyosh nurlari tushadigan bo'lsa, qutilarning ichidagi plyonka buzilib qoladi. Ya'ni nosoz holatga keladi, uni boshqa ishlatib bo'lmaydi. Plyonkani tuzilishi haqida gaplashadigan bo'lsak, plyonkani tuzilishini oddiyroq qilib aytadigan bo'lsak, kumush bromid va kumush yodid birikmalaridan iborat. Bu plyonkani ichidagi birikmalar rentgen nurlari ta'sirida o'zini holatini o'zgartiradi va natijada tasvir hosil bo'ladi. Xo'p, bu uzun protsess. Ya'ni birinchi rentgen nurlari bemor tanasidan o'tib turib, detektorda akslanadi. Detektor bizada hozir kassetani ichiga joylashtirilgan plyonka. Plyonkadagi tasvir avval boshda ko'rinmas holatda bo'ladi. Bu developer yoki проявка degan suyuqlikni ichiga solib turib, buni ichidagi ko'rinmaydigan tasvir ko'rinadigan holatga keltiriladi. Undan keyin фиксаж degan suyuqlikka solib turib, fikserga bu tasvir qotirib olinadi. Undan keyin yuvib tashlanadi, undan keyin quritiladi. Buni oddiyroq tushunadigan bo'lsak, fotoapparatga o'xshatsa bo'ladi. Oldin esinglarda bo'lsa, plyonkali fotoapparatlar bo'lardi. Plyonkali fotoapparatlarni ichida plyonkasi quyosh nuriga sezuvchan bo'lardi. Ya'ni buni yorug' joyda olmasdik, qorong'i xonada olib ko'rardik. Uni ichida tasvir hosil bo'lgandan keyin uni olib, quyosh tushmaydigan xonaga olib kirib, bunaqa проявка qilinardi va oddiy tasvirlar hosil bo'lardi. Endi xuddi shu narsa rentgenda qilinadi. Avval boshda rentgen tasviri olinadi. Bemor orqasiga qo'yib qo'yilgan kasseta rentgen tasvirida insonni ko'ziga ko'rinmaydigan holatga kelib oladi. Undan keyin buni qorong'i xonaga olib kirib ochib, uni проявка ga solib, yuvib tashlab, фиксаж ga solib, tasvirni hosil qildirib, keyin tasviri qotirilib, yuvib tashlab, keyin qurituvchi shkafga solib qo'yiladi. Issiq shamol ta'sirida quritiladi, keyin bunaqa plyonka hosil bo'ladi. Bu plyonkani shifokorni oldiga olib borganda, shifokor endi uni endi negatoskopda ko'radi. Negatoskop bu, oddiyroq qilib aytadigan bo'lsak, yorug' to'rtburchak chiroq. Mana shunaqa tokka tiqilganda yorishib turadi va unga plyonka qo'yib qo'yiladi va shu plyonkadagi tasvirga baho beriladi. Endi AR sistemasi o'z navbatida kamchiliklarga ega, ya'ni bitta bemorni tasvirga olish uchun o'rtacha 15 minutdan yarim soatgacha vaqt ketadi. Ya'ni tasvir hosil bo'lishi uchun bemorga borib, tasvirni olib, plyonkani olib kelib, uni проявка qilib, quritib va shifokorga olib kelib berguncha ma'lum bir vaqt o'tadi. Bu yerda kamchiliklari bu plyonkani agar noto'g'ri проявка qilib qo'ysa yoki bemor qimirlab ketgan bo'lsa yoki dozalar noto'g'ri bo'lib qolgan bo'lsa, qaytadan olib kelish uchun juda ko'p vaqt ketadi. Undan tashqari, bu plyonkani ko'paytirish imkoniyatiga ega bo'lmaydi inson va saqlab qo'yish o'z navbatida joy oladi. Bu plyonkalar yong'in xavfsizligi qoidalariga amal qilib saqlanmasa, tez yonish xususiyatiga ega. Shu sababli shunaqa kamchiliklari ham mavjud. Undan tashqari, buni plyonkadagi tasvir hosil bo'lishi uchun keyingi o'rganadigan hozirgi detektorlarimizdan ko'proq doza berish kerak, ya'ni bemor o'z navbatida ozgina ko'proq nurlanadi. Ho'p, man bu sistemani diskka o'xshataman. Esinglarda bo'lsa, oldin disklar bo'lardi. CDR, CDRV degan disklar bo'lardi. Shu CDR diskimizda bir marta ichiga yozilardi. Shu bilan bu disk o'z funksiyasini to'xtatardi. Ya'ni bu diskka olib turib ko'rsa bo'lardi, lekin ichiga boshqa qo'shimcha ma'lumot yozolmasdinglar. Bundan faqat ko'chirardinglar, buni ichini tozalab ham tashlolmasdinglar. Ya'ni plyonka ham xuddi shunaqa, bir marta снимка qilinadi, tasvir olinadi. Shu bilan bu plyonka o'z ishini tugatadi. Undan faqat ko'rib, boshqalarga ko'rsatib ishlatsa bo'ladi. Uni qayta ishlatib bo'lmaydi. Endi rivojlanish natijasida bu sistema yanada rivojlandi va CR sistemaga keldi. Bu computed radiografiya, ya'ni tasvir endi plyonkada emas, kompyuter ekranida ko'rinadigan bo'ldi. Bunda bizada fosfor plastinali kassetalar ishlatila boshlandi. Mana bunaqa kassetalar, xuddi plyonkani kassetasiga o'xshagan kasseta, lekin bu kompyuter ekranida chiqadi. Kompyuter ekranida chiqish uchun bizada o'rtada qurilma mavjud. Bu qurilma raqamlashtirgich deb ataladi. Ya'ni plyonkani raqamli qilib turib ekranga o'tkazadi. Ya'ni raqamli deganda kompyuter ekranidagi tasvirga o'tkaziladi. Bu raqamlashtirgich, boshqacha nomi digitizer, digitizer deyiladi. Plastinalarimiz, fosforli plastinalarimiz, kassetalarimiz bunaqa ko'rinishda bo'ladi. Buni shakli har xil bo'ladi. Bemor orqasiga olib qo'yib, mana bunaqa qilib orqa tomoniga qo'yib, снимка hosil qilib, shundan keyin digitizerga tiqsak, digitizer uni o'qib, kompyuter ekranida chiqazib beradi va bu plastinani ichini tozalab tashlaydi. Ya'ni bu qaytadan ishlatishga tayyor bo'ladi. Bu juda ko'p marta qaytadan ishlatish imkoniyatiga ega bo'ladi. Mana bunaqa kompyuterda tasvir hosil bo'ladi. Yaxshi tomoni yana bu yoqda CR texnologiyada Kompyuterni ichidan bemorni hosil bo'lgan tasvirini oq qorasini o'zgartirsanglar bo'ladi, uni to'qroq, ochroq qilsanglar bo'ladi, o'lchamlarni qo'ysanglar bo'ladi. Undan tashqari uni plyonkaga chiqarsanglar, diskka saqlab qo'ysanglar yoki kimgadir jo'natsanglar bo'ladi. Juda ham qulay metod hisoblanadi. Bu yoqda yana bitta yaxshi tomoni, bemorni orqasiga qo'yib digitayzerga buni raqamlashtirgungacha ketgan vaqt ham juda ham qisqa vaqt hisoblanadi. Taxminan 1-2 daqiqa ketadi. Endi mana ko'rib turganinglardek, bemor tasviri olinadi, digitayzerda raqamlashtiriladi va kompyuter ekranida chiqadi. Kompyuter ekranidan shifokor xohlasa o'lchab shu joyi o'zida qoldiradi yoki qayoqqadir jo'natadi yoki plyonka orqali uni pechat qilib olish imkoniyatiga ega bo'ladi. Mana ko'rib turganingizdek, bu digitayzer CR30X deb yozib qo'ygan, computer radiography, va bu printeri. Printerida plyonkalar maxsus plyonkaga chiqaziladi va bu plyonkaga xohlagancha oq qorasini o'zgartirishinglar yoki juda ko'p rasmlarni qo'shib turib chiqazsanglar ham bo'ladi. Ya'ni o'z navbatida juda ham qulayliklarga ega. Endi bu sistemani man fleshkaga o'xshataman. Ya'ni fleshkani kompyuterga tiqqaninglardan keyin ichini tozalab, yana qaytadan ishlatish imkoniyatiga ega bo'lasizlar va bu judayam yaxshi metod hisoblanadi. Bu metodimiz yanada rivojlanib, diğer sistemaga keldik, detektorlarnikini. Bunda detektor to'g'ridan to'g'ri kompyuter ekraniga tasvirni o'tkazadi. Bu detektorimiz statsionar qurilmalarga ham, mobil qurilmalarga ham qo'yiladi. Man buni Wi-Fi ga o'xshataman ko'proq. O'zi umuman olganda uni ichida ham Wi-Fi bo'ladi. Ya'ni bitta olingan tasvir mana bunaqa kassetamizni ichidan to'g'ridan to'g'ri kompyuter ichiga o'tadi. Bu detektorimiz o'zi проявка qiladi, ya'ni o'zi raqamlashtiradi. U statsionar qurilmalarni orqasiga ham qo'yilishi mumkin. Xuddi shunaqa kompyuter ekranlari mavjud bo'ladi. Bunda sizlar tasvir olish uchun bitta knopkani bosish o'zi kifoya qiladi. Bitta knopkani bosib turib, 1-2 sekund davomida shu tasvir hosil bo'ladi. Ya'ni vaqt yanada qisqaradi va tasvirni hosil bo'lishida dozani miqdori ARdan ham, CRdan ham kamroq beriladi. Ya'ni doza miqdori bo'yicha birinchi navbatda kattaroq doza ARda, undan kichkinaroq CRda va undan kichkina doza DRda beriladi. Va buni qayta olishlik uchun ko'p vaqt ketmaydi. Undan tashqari sifat jihatdan ham yaxshiroq bo'ladi. Shundan keyin kompyuterdagi tasvir shifokor kompyuterga o'tkazib beriladi. Shifokor o'zi xohlasa uni saqlab qo'yadi, xohlasa ishlov beradi, xohlasa plyonka sifatida chiqazadi va negatoskopga qo'yib ko'rishi ham mumkin, kompyuter o'zida qo'yib o'lchashi ham mumkin. Endi bu sistema mobil apparatlarga ham qo'yilgan. Mana ko'rib turganinglardek, orqasidagi bunaqa detektori to'g'ridan to'g'ri kompyuter ekranida chiqazib beradi. Rentgen снимка qilgan mahal to'g'ridan to'g'ri kompyuter ekranida o'sha tasvir hosil bo'ladi. Bu juda ham qulay metod hisoblanadi. Bemorni to'g'ridan to'g'ri yonida o'sha tasvirni hosil qilib, bo'layotgan jarayonlarni ko'rsa bo'ladi. Undan tashqari, ko'rayotgan sistemamizda ekranni video qilib olish imkoniyatiga ega. Shu sababli bu juda ham qulay sistema hisoblanadi. Bitta kamchiligi bor, shu agarda sim orqali ulanmagan bo'lsa detektorimiz asosiy jihoziga, u bunaqa batareyka orqali ulangan bo'ladi. Ya'ni o'sha detektorimizni orqasida batareykasi bo'ladi. Batareykasini zaryadi tugab qolmasligiga e'tibor berib turishimiz kerak. Agar buni kamchilik deb oladigan bo'lsak, shu kamchiligi bor, boshqa kamchiliklari yo'q. Judayam yaxshi sistema hisoblanadi. Mana ko'rib turganingizdek, rentgen tasviri hosil bo'ladi mana bu detektor ichida va kompyuterga to'g'ridan to'g'ri uzatiladi. Vaqtni эконом qilishga juda yordam beradi. Ho'p, undan tashqari bizada qo'shimcha jihozlarimiz mavjud. Bu qurilma, ya'ni o'sha qurilmamizni boshqaradigan pultimiz, boshqaruv stolimiz mavjud bo'ladi. Bunda bemorni o'ngga, chapga, tepaga, pastga surish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Undan tashqari ekran monitorlar mavjud bo'ladi. Bu monitorlar, masalan, shifokorga yordamchi bo'ladi. Agar ichkarida xirurg shifokor bo'lsa, ma'lum bir amaliyotni bajarayotgan bo'lsa, masalan, punksiya qilayotgan bo'lsa, ichkarida shifokor o'zi qilayotgan ishlarni ko'rib turishga ham yordam beradi. Mana, masalan, bunaqa stol bo'ladigan bo'lsa, bu stol boshqaruv pulti yordamida qimirlatirib, bemorni o'ngga, chapga surish, yotqizish, turg'izish imkoniyatlariga ega bo'ladi. Xo'p, endi rentgen apparatlar juda ham har xil. Bu SCI shaklidagi yoki ruschasiga S дуга deyiladi. Shunaqa apparatimiz mavjud. Jarrohlik operatsiyalari vaqtida ishlatiladi. Rentgenoskopiya davomida ko'rib turib, kasalni tasviri video holatda ko'rib turib, real vaqt davomida qilinayotgan amaliyotlarni ko'rsa bo'ladi. Yoki mana koronarografiyada tekshiruvda ham shunaqa rentgen apparati ishlatiladi. Mammografiya tekshiruv usulida ham rentgen qurilmasi rentgen asosida ishlaydi. Yoki stomatologik o'zgarishlarni ko'rishda, ya'ni yuz jag' sohasini ko'rishda 3D rentgen yoki panorama rentgen qurilmasida ham rentgen tekshiruv metodi ishlaydi. Endi stomatologik bo'ladigan bo'lsa ham, stomatologik tekshiruvlarda ham rentgen qurilmalari ishlatiladi. Har qanaqa qurilma bo'lsa ham, rentgen tekshiruv metodi ishlatilayotgan bo'lsa, rentgen nurlari bilan ishlayotgan bo'lsa, bunda rentgen naycha va detektor mavjud bo'ladi. Ya'ni rentgen naycha va detektordan iborat bo'ladi. Qo'shimcha kompyuterga ulangan bo'lishi mumkin va asosiy shu qismlardan iborat bo'ladi. Har qanaqa qurilma bo'lishidan qat'iy nazar, ular uchta sistemada ishlaydi. AR, CR yoki DR sistemada ishlaydi. Birinchi qism tugadi. E'tiboringiz uchun rahmat.